Ama yana maqtanyaptimi? Xarakter hozir yediraman. Давай. Akam kecha yangi mashina oluvdilar. Qanaqa mashina? Mers. Nimasi bor akayni? Mana akam Mersi bor. Mani eshagim bor. Mana akam yangi iPhone 7 bor. Mani eshagim bor. Mana akam menda ukasi bor. Sani ham akang eshagi bor ekan u. Ustoz. Tualetga chiqib kelsam maylimi? Befarosatni sal tashqariga etsang bo'ladi-yu. Tashqariga chiqib kelay. Tashqarida nima qilasan? Tualetga kiraman. Bor tur yo'qol. So'nggi qo'ng'iroq. Bahorda bo'ladi so'nggi qo'ng'iroq. Ishonaveringlar, mana shu qo'ng'iroq so'nggisi. Sen jinni bo'lib qoldingmi? U 25-mayda so'nggi qo'ng'iroq. Zavonokka buzib keldim. Voy. So'nggi qo'ng'iroq shu. Namcha chiqishing qiyin bo'lib ketdi. Odamlarni uxlashini kutdim-da. Oyimlar bo'lganda ertaroq uxlardilar. Ading uylantiramizmi? Hazillashmang. Ketiga aylanamiz. Xatga boramiz. Bilmasam. To'xta, u senga qanaqa bolalar bilan aylanish yoqadi? Ko'za kelgan bolalar bilan. Kelgan. Qish keldi. O'zi hamma ko'jaga yotdi. Tushunmadingiz. Soch uzun bolalar bilan. Toming joyidami sani? Yarim kechasi qatdan top beraman senga soch uzun bo'ladi. Yana tushunmadingiz. Ha, tushundim. Top beraman, yur. Bonu? Ko'zimdan nimani ko'ryapsan? O'rmon, balchiq. Burnimga qarama, ko'zimga qara. Katamaran uchamiz. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Necha pul ekan? 100 ming so'm. Bu bilanchi? Bu bilan chiqsangiz ham 100 ming so'm. Ko'rdingmi? Bir tillik o'rni yo'q ekan. Bo'pti, yur.